Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun asbest narxlari bilan tanishtirib o'taman. Mana 300 lik asbestlarimiz keldi. Xudo xohlasa, soni cheklangan. Kimga zarur bo'lsa, nomer qoldiramiz, telefon qilaverasizlar akalar. Narxini 1 million 100 mingdan qilib beryapti. Mana holatini ko'raverasizlar, uch ko'ti bir xil. Xo'p. Uzunligi 4 metr bo'ladi. Narxi 1 million 100 mingdan. Kimga zarur bo'lsa, telefon qilaverasizlar, shu российский yaxshisidan. Albatta, yangilarimiz bor. Yangisi bu 300 lik, bu ham narxi 540 mingdan. Bu ham 4 metr bo'ladi. Ustun стойка larga ishlaveradi. 250 larimiz bor. 380 mingdan qilib beryapmiz. Albatta, 200 ligimiz bor. 200 likda 290 ming so'm. 125 lik asbestimiz bor. Bulari 160 mingdan. Yuzliklarimiz bor. Yuzligimiz 100 ming so'm qilib beramiz. 150 batta endi 150 ni 175 mingdan. Xo'p, bitta kalsovlarimiz bor. 150, 125 likniki bor. Лист temir trubalarimiz ham bor. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar, nomerlar qoldiramiz. Temir truba, profil, armatura, konteyner mahsulotlari zarur bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar.